Befarzandlarga Xudo farzand bersin iloyim. Qarzdorlarning qarzi uzilsin. Biz sizlar bilan 4-uyimizni bitkizdik. Bitalaklarni ayamaysizlar. Otaxonimiz bilan onaxonimiz yoshlariga hammamiz yetib yurdik. Mana duolarimiz ijobat inshaalloh. Yoshlu insonlarimiz duolari shaksiz shubhasiz ijobat. Aytganingiz Alloh taolo tan joylarini sog' qilsin. Bismillah. Men sizlarga hozir romantikani zo'rini ko'rsataman. Opoqi bu gul sizga. Nima qilishni bilasizmi? Juda bilaman-da. Qani? Ha, umrlarim. Salomat bo'ling. Ilohim bizni yoshimizga yetdinglar. Ilohim xizmat qilaylik sizlar to'ylaringda. Iloyim, aytganlaring kelsin. Murodlariga yetdinglar. Qani? Uyni bitta ko'ramiz, yuringlar. Sizlar sog'lig'ingizni bersin. Alloh taolo sizlarga tan joylarini sog' qilsin. Tan joylarini sog' bo'lsin. Dard ko'rmanglar. Hamisha mana kulib ishlarini yurishib, hamisha oldiga yurishsin. Alloh. Biz sizlar bilan 4-uyimizni bitkizdik. Bitalaklarni ayamaysizlar. Otaxonimiz bilan onaxonimiz yoshlariga hammamiz yetib yurdik. Qani, ketdik, uyni ko'raylikchi birgalashib, qo'llaringni bering. Bizim maqsadimiz bitta. Biroq aytganingiz, sizlar yoshlarga yetib yuraylik. Biz obunachilar bilan kelishganmiz. Befarzandlar bo'lsa, qarzdorlar bo'lsa, ish yurishmayotgan baxtalablar, kasallar bor. Shular ehson qilishdi, shu uylaring chiroyli, go'zal bo'lib bitdi. Endi shularning haqqiga bitta duo qilib berasizlar. Instagramga joylaymiz. Qurgan uyimizni, sizlar duolaringni ko'rib, yana ham quvonishadi. Aytganing, yoqqan bo'lsa xursandmiz. Qo'ldan kelgancha. Aytganingiz Alloh taolo tan joylarini sog' qilsin. Hammalar o'sha sog' qilganlar dar ko'rishmasin. Sog' salomat yursin. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Mana umrlaring uzun bo'libdi. Alloh taolo sizlarni aziz qilibdi, umrlaringni uzun qilib, bundan ham ko'p yoshlarga yetib yuringlar. Endi shu obunachilarimiz haqqiga bitta chiroyli duo qilib berasizlar. Befarzandlarga Xudo farzand bersin iloyim. Qarzdorlarning qarzi uzilsin. Mushkuli borlarning mushkullari oson bo'lsin. Musofirda yurib pul tushirishdi. Musofirdagilarni Xudo omonda saqlasin, duo qilib berasizlar. Albatta shu ehson, shu xalqimiz bilan bu. Yurtimiz tinch bo'lsin. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Ilohim mana boshlarimizga musibat tushdi odamlar. Mana ko'rdilaring hammasini. Anqacha vaqt o'tmay nimaga turgizib chiroyli uylarni qilib berishdi. Ilohim ilohim berganlaringizga rozi bo'linglar. Undan ham ehson qilganlarga ming baravar bersin. Mana mehnat qilgan bolalarga ham hammasiga sog' salomat yurishsin, bizni yoshimizga yetsin, undan ham o'tib ketishsin, ishlariga omad, sog' salomat yurishsin, tanijonlari sog' bo'lsin. Rahmat, shunchalik mana qilib berdilaring. Sog' salomat bolalar rohatini ko'rishsin, umrlari uzoq bo'lsin, hammasi sog' omon yursin, davlatimiz ham tinch omon yursin. Kasal dardiga shifo bersin, hammasi sog' salomat yurishsin. Alloh akbar. Salomat bo'linglar.
Do'stlar, bunaqangi yaxshi ishlarda layklayni, kommentariy, storieslarni ko'pchilikka jo'natib qo'yinglarki, bunaqangi zo'r narsalar, bunaqangi shod kunlar, bunaqangi xursandchiliklar yurtimizda keng bo'lsin, ko'plab bo'lsinki, mana shu ko'plab bo'lishiga siz sababchi bo'lib qoling. Mana duolarimiz ijobat inshaalloh. Yoshli insonlarimiz duolari shaksiz shubhasiz ijobat. Bu ehson qilganlar qarzdorlar bo'ldi, befarzandlar bo'ldi, musofirda, ishi yurishmayotgan kasallar bo'ldiki, Xudo mana shu ehsonim sabab meni mushkullarimni oson qilsin deydi. Biz eslardik, balkim eslanmadik, yodimizdan ko'tarildi, lekin ishoning Alloh taoloning esidan chiqmaydi. Alloh taoloning esida turadigan zot. Bu otaxon onaxonlarimiz duo hozir esimizga kelmagan bo'lsa-da, bu uyda yashashar ekan, istiqomat qilishar ekan, mana shu umrlar davomida namozlarida bo'lsin, ibodatlarda bo'lsin, o'tirganlarda, turganlarda barchasida sizlarni haqqingizga inshaalloh savoblar, duolaringni barakoti boradi inshaalloh. Va bu duolarda barakotini, bu istiqomatda barakotini inshaalloh hayotlaringizda sezasizlar. Bu tasdig'ini topgan gaplar do'stlar. Shunday ekan, yaxshi ishlarimizda doim hamroh bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.